Roguy shahri. Zerekçaqlarning qimmatli kitobini izlash uchun Xaybov atritidagilar davomli sharq qorab ilgirlab Roguy shahriga yetib keldi. Roguy shahridagi kulrang mushuk soqchi sizlarni eskartdi. Narsalaringlarni obdan saqlanglar. Bu yer o'g'riga o'xshamaydi. Undaq emasdi. Xotirjam bo'linglar. Men bo'lsam-da hech kim bizning narsalarimizni o'g'irlamaydi. Pipi, sen nimani boyqiding? Mening farzimcha bu yerda cho'qim qattiq shamol chiqqan. Qaranglar, yana shundoq shamol chiqdi. Mening farzim ajoyib to'g'ri chiqdi, jumi. Ani bo'ldi? Hech nima. Bibi, nim bo'ldi? Bizga birisi agishib olgandek his qilyapman. Birisi bizga agishib oldimi? Qani u qayerda? Qayerda? Hozir qayerda? Voy, bizga agishib olgan kim u? Sizlar bundoq davronsanmizlar-chi? Biz bir narsamiz yo'qolib ketdimi, yo'q tekshirib boqaylik. Hech narsam yo'qolmabdi. Bibiniz qandoqsiz yo'qolib ketdi. Aslo mening zerakchoqlarni ko'ziga asabim yo'q-ku. Bibi, sening bu zerakchoqlarni ko'ziga asabing yo'qmikan? Bakkin. Undaqda yaxshi. Lekin meni chaqirish ustunam yo'qtirdi. Lekin mening yemakliklarimning hammasi yo'qtirdi. Qanday qilamiz? Başlayaq, biz qaçanqıcı izdəyimiz. Çalı katıldımay tezdirek izlememsen. Bu bir çaşqan bu. Sen ne beni bilettin? O degen adetki şaşkan emez. Hemmeylen onu sırlık oğru değişirgen. Bu qedimki məxfi hareketimizde onunla tayin emez. Qadam bax bir hərəkət. Bilmepsen de biz magnetik kaşılı payda qilish uskunasi orqali o sırlık oğur çaşkanını kontrol qilib elab. Xaybov atritidagilarning barliq qimmatli narsalarini elib olsak, ular zerakchoqlarning qimmatli kitobini izgirib boramaydi. Başlayaq, siz də qol tikəsizcimi? Qaltis emas, qaltis kelishgan deysan. Bebek, bo'ldi yig'lama. Lekin o chaqirig'ini yutirib qo'ysak bir doktor bilan aloqalasha olmaymiz-da. Bibi tezroq amal topsangchi, mening yemakliklarim bo'lmasa qandoq qilaman? Amal topdim. Biz birlikda o'g'rini topaylik. O shuncha ko'p narsalarimizni yig'ibdi. Cho'qim yepib sepib uni tutamiz. Bo'ladi, men soqchi tog'larga yordamlashib o'g'ri tutadigan bo'ldi. Pipi, sen o'zingni razvedchik deb qoldingmi nima? Mana ishingni cho'qim topa olamiz. Ammo shundoq kelishdik, ko'pchilik bo'linib yeb cho'zaylik. 15 minutdan keyin yig'ilamiz. Boshqalar nimaga qarab turibsizlar deysizmi? Ben o'g'rini tutdim. Chiqib qurib. Qutqazinglar, chiqib qurib
ikki tal, uch tal, to'rt tal. Nima degan ko'p piliq bu? Ha? Hey? Hey? Mening piliqlarim. O ses şaşkın. Ko'pchilik bir narsa bayqadinglarmi? Bayqadim. Hey! Berengi kalemsi o mening. Bunu kim yapmadı? Shomi, buni nereden topding? O yerda pek ko'p paket. Haybat tez bizni boshlab bag'in. Menda bir xil sizim bo'ladi-da. Biz boshqa tezda qo'sh qilamiz. Ay! Bu bizning zerikçaklarni kuzatish asabini izlashimiz kerakligini unutib qoldi bu. Yana mening chaqirig'im bu. Pepe, bir narsa esimga keldimi? Farzimga asoslanganda. To'g'ri cho'qib qo'sqig'i va lamroqqa. To'g'ri deysan. Yana. Yana. Mening amalim bor. Sagda piraya. Kudu, Pepe'nin sağdaydigan kedi bakkan. Mamma, nemishqa menda aytdim. Dinozavr yanini sen degina. Qudung, rostini desam biz o'g'irni tutishning amalini topdik. Biroq uni tutishdan burun sening yordaming bo'lmasa bo'lmaydi. Qudung, sen degan yemaklik bor-ku deyman. Sen mende köpük balığını kondak bilip oldun. Haybalning parisi to'g'ri ekan. Qudung rostini yemaklikdan tiqibotdi ekan emasmi? Qudung kimsiringni berib turg'ina. Vermeymen, herkes vermeymen. Agar o'g'irni tutib olsak, balkim kulrang mushuk soqchi sana 10 tal kamput mukofot beramdi, texi. Rosma, 6, 7, 8, 9, 10, 10 tal köpük. Benim kursağım içi atıdı. Neymiş bu? Aslında bir çalışkanken bu. Benim köpüğüm. Ben onu tutup aldım. Bebe zerekaklarını közçü asmamını görüp bakına o kandak çalışkanken. Hıvala çaşkını, bir narsa o'g'irlab berishga amroq. U o'g'irlayolmaydigan narsa yo'q. Hammasi uni sirliq o'g'ri deb atishidi. U yana o'ngir teshalaydi, daraxtga yamishalaydi. Meni tez yoshirib qo'yinglar, bo'lmasa mening o'g'irlayotidi. Oy, nega qochsankin qani? Bek og'rib ketdi. Oy. O daraxtga yomishib kechib ketdi. Çaşkanı diye söyle. Mening bu chaqani tutish amalim bor. Mushukchaq, tez bu yoqqa ket. Mushukchaq, tezdan xiyoliy tuyg'u paydo qiladigan chiqishdan ishlat. U mushug'i keldi. U chashqan bizni o'ziga ziyonkashlik qilamdi ekan, mushukka yem qilib beramdi ekan deb qoldi. Qo'rqma, bizlarga sana ziyon yetkazmaymiz. Hıvala çaşkını, biz fakat özümüzün narsalarımızı qaytarib olmoqchi. Sen buningdagi narsa o'g'irlamag'in.
senin sebebindin kişiler Rogi şehrine oynap kelişki mi pitinanmaydı iken. O mening gepimga pisand muqimay ketib qoldi u. Bayım eshikni kirgizib aytgandan o chashqan qaytib ketalaydi. Lekin o narsalarimizni qaytirib berdi-ku. Shunga bizning ko'nglimizni cho'qib tushendi. Bebe, tezroq meni kuldiramish soqchining uyini qopag'in. Nima? U menga 10 tal kapit mukofot bermoqchi edi-ku. Bu ne? Hozir bek kech bo'lib ketdi. U cho'qib ishdan tushib ketdi. O'zimga bir ichib ketdi. Birdem jim tursan bo'lmamdi, ha? Tapdim, o'sirliq o'g'rini tapdim. Oxiri kelishgan yigit cho'cho karamtini ko'rsinga fursat keldi. Mening magnetik kontrol qilish asabim qanida? Yo'q, ana qiz, o sendimi? Yo'q, ben anladım. To'xta deyman. Ben